Alloh subhanahu va taolo o'zini muborak kalomida hal yastavillazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun, biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi deb Zumar surasida marhamat qiladi. Ya'ni diniy ilmlarni egallash qanday farz bo'lsa, dunyoviy ilmlarni egallash ham xuddi shunday darajaga ega ekanligini tushunamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda ilm bobida janobimiz aytdilarki, utlubul ilm walau bis-sin dedilar. Xitoyda bo'lsa ham ilm izlanglar. Ummatlarini bu bilan dunyoviy ilmlarni ham egallashga targ'ib qilganlar. Chunki u davrda Xitoyda islom dini ilmlarini tasavvur qilish mumkin emas edi. Bu hadisdan shu narsa ma'lum bo'ladiki, insonlarga manfaati yetadigan barcha ilmlarni o'rganish farz sanaladi. Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomi Qur'oni Karim oyatlarida ham bizlarni ana shu qonunga, qoidaga amal qilishlikni o'zini bir necha kalomidagi oyatlarda marhamat qiladi. Allohga itoat qilishlik, rasuliga itoat qilishlik, o'zlaringizdan bo'lgan ishboshilarga itoat qilinglar deb Alloh taolo tartibga, ana shunday itoatga, qonun qoidadagi har bir doiga agar chandoniki u chaqiriq Allohga gunohkor bo'linadigan narsalarga bo'lmaydigan bo'lsa, musulmon odam itoat qilishligini ramzi har kuni erta tongdan turib tahorat qilamiz. Allohim sahobalarni tahoratlaridan qilgan tahoratimni, salafi solihlarni muborak vuzu tahoratlardan qilgin. Parvardigoro, payg'ambar alayhissalom barpo qilgan ibodatlardan, ulug' sani valilaringni ibodatlardan qabul qilgin deb Allohga yuzlanamiz. Erta tongdagi turish mezoniga, qonuniga musulmon odam mana itoat qiladi. Va peshin namozini ham asr namozida o'qimaydi. Payg'ambar alayhissalom bu qoidani sahobalardan birlari so'rab, ey Allohning rasuli, eng afzal, eng ulug' amal haqida xabar bering deganda, as-solatu li vaqtiha dedilar. Namozni o'z vaqtida barpo qilmoqlik dedilar. Bu bilan musulmon odamni ana shunday bir buyruqqa, avomirlarga, qonun qoidalarga qadrlaydigan bir ulug' bir zot ekanligini namoyonini biz ko'ryapmiz. Ruku qilamiz, egilamiz, sajda qilamiz, boshimizni peshonaga qo'yamiz va yaratgan Robbimizni nuqsonlardan pok ekanligini ta'riflab, unga sanolar aytib, ana shunday o'zimizda kibr yo'q ekanligini, o'zimizda manmansiras yo'q ekanligini, biz chandoniki insonni hayotini saodatiga, dunyo oxiratga sazovor narsalar oldida qo'limiz ko'ksimizda ekanligini biz musulmonlar har kungi ibodatimizda ham, har kungi iltijolarimizda ham, hattoki qiladigan tahoratlarimizda ham, mustahablarimizda ham uni ifodasini qilib kelamiz.